Qara, bizim to'y qilganimizga havas kelib, xolayni ham to'y qilgisi kelib qoldi. Menimcha keyingi haftalarga potaha qiladi-yov. Endichi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'p yashay. Rahmat. Rahmat qizim. Baxtli bo'ling. O'sha qaringlar ilohim. İlohim. Rahmat qizim. O'zingiz yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, xudoga shukr oyijon. O'zingiz yaxshi dam oldingizmi? Shuning uchun yaxshiroq to'yonani o'zing qilasan endi. Sani to'yingda esingda bormi? Ikkita semiz-semiz qo'chqorni eshikka bog'lab qo'yganlari? Pochama marta. Oyijon, rahmat bo'la. Endi sal kattaroq narsasini ko'taraverasan. Olayan kechan. Xo'p. Kimsan, Zafarboy degan noming bor. Yaxshi o'tiringlar. Rahmat. Rahmat bola. Mana kichkina bo'lsa ham to'yni ham o'tkazib oldik. Endi shunisi bilan baxtli bo'lsin-da ilohim. Ilohim aytganingiz kelsin, oyi. Hadi bu erkak toyingizni uylantirish menga ham og'irlik qilyapti. Ha bunisini endi mahkamroq o'xshasin. Agar mahkamroq o'xshamasa boshqa chiqib oladi. Esiz. Ikkita bolasi yetim qoldi. Shularga men shularga achinaman doya. Nima qilsin bolam bechora? Shu bolalar uchun kurashdi-ku. Xotini yomon bo'lsa ham, bolalarim uchun yashayman desa ham, kelinni onasi yashatirishga qo'ymadi-ku. Mayli. Peshonasiga yozilgan ekan. Taqdirdan hech kim qochib qutula olmaydi, bolam. Oyi. Nariga keliningiz yomon emas edi. Bularni mehribonchiligini boshida ko'rganimda rosa havasim kelgandi. Nimadir bo'ldi-yu, oralariga qoramish oralar. Zufar akamning birinchi ayollari yaxshi bo'lgan bo'lsa, nega ajrashadilar? Er-xotin bir-biriga mehribon bo'lishgan ekan. Mulla akam qoramishik oraladi dedilarmi? Kim ekan o'sha qoramishik? Kim bo'lishi mumkin? İş qilib meni ham turmushim shunday bo'lmasmikan? Bola. O'sha qoramishi kelinni onasi bo'ladi. Jon bola. Qo'y. Shularni eslamaylik. Undan ko'ra choyini ichib bo'lib qo'shnimiz ana Zohdakadan qozon o'choq olgandik. O'shalarni olib chiqib bergin bola. Oyi. Zufar ham tursin. Nima bu? Peshinga cho'xlamoqchimi? Kelin poshi. O, kelin poshi. Labay mullaki. Endi arsoningizni kirib yuqoting. Mana bu qozon, idish tovoqlarni tarqatish kerak. Ha, menga ham oson emas. Hozir uyg'otib chiqaman. Axir o'zing olib chiqib bersang bo'ladi-ku. Bor yo'q qozon o'choq bo'lsa. Shunga endi ukangni yo'qotasanmi? Qo'y, damini olsin, uxlasin. Kecha charchagan bo'lmay. Ha, endi oyi, qo'ying, qo'ying.
hali uxlashga ulguradi. Nima uchun shu kenja toyingizni yoniga tushasiz? A tursin-da. Ha onasi? Turdingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumisan onasi? Vahli turgandim. Negadir ko'nglim g'ash. Qilolmadim, dadasi. Tinchlikmi? Yomon tush ko'rdim. Tushimda qizimiz qaytib kelibdi. Endi nafasingni shamol uchursin. Tushga nimalar kirmaydi deysan? Dadasi, ishqilib kuyovingizni birinchi turmushdagi xotini qaytib kelsa, qizimiz ko'chada qolmasmikin? Har holda farzandlari bor. Endi nimalar deyapsan onasi? Og'zim bor ekan deb har narsani gapiraverasanmi? Meni kuyov unaq qilmaydi. Men gaplashganman u bilan. U menga so'z bergan. Tushundingmi? Shunday deysiz-ku. Orqa ko'chadagi saltanat opani qizlari qaytib kelgan. O'g'li birinchi xotini bilan yarashib olgan emish. Shunga xavotir olyapman. Onasi, sen xavotir olmagin. Besh qo'l baravar emas-ku. El og'ziga elak tutib bo'lmas deydilar. Sen xavotir olma. Nasib bo'lsa, qizimiz kuyovimiz bilan baxtli bo'lib ketadi. Xudo xolasa. Noza. Men senga aytganman. Telefoningni uyga tashlab kelgan deb. Zufar aka, faqat uydagilar bilan gaplashaman. Uyingdagilar bilan gaplashadigan bo'lsang, mana telefon bor. Qozon o'choqlarni tashlab chiqdingizmi? Charchamadingizmi? Qiynalib qolmadingizmi? Charchamadim. Akam ham menga buyurdilar-yu, o'zlari ketib qoldilar. Zufar aka, sizdan bir narsa so'rasam, ranjitib qo'ymaymanmi? Ha, nima ekan, tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Birinchi turmushingizdan nima sababdan ikkita bolangiz bilan ajrashgansiz? Bu haqida ota-onang biladi. Men sendan so'ramayapman-ku. Nega seni birinchi turmushingdan ajrashgansan deb? Bu haqida boshqa umuman og'iz ochmagan. Xo'p. Qizim, sendan iltimos. Turmush o'rtog'ingni birinchi turmushini yuziga solma. Farzandlari keladigan bo'lsa, ko'ksidan itarma. Shunda baxtli bo'lasan, qizim. Inson baxtini o'z qo'li bilan yaratadi. Hoy, oyijon. Hech xavotir olmang. Xuddi siz aytgandek qilaman, oyijon. Zufar akam xafa qilib qo'ydim. Xom sut emgan banda. Nimalar qilib qo'ydim? Oyi, uydagilar yaxshimi? Dadam yaxshilami? Ha, yaxshi o'tirishibdi. O'zingda nima gaplar, bolam? Bolalaring yaxshimi? Yangi ovsining qalay o'rganib qoldimi? Tili chaqqon emasmi? Ha, hozircha yaxshi. Yomon emas. A, supurgi ham boshida yumshoq supuradi-yu, oyi. Bu qayni ukamga darroq qizam topildi-ya, oyi. Qoyilman.
ikkita bolali yigitga yoshginasi uchradi-ya. Voy. O'zining turmush qurgan ekanmi? Voy. Ha. Turmush qurgan, turmushi bo'lmagan ekanmish. Nima bo'lgan ekan? Voy, oyi, hamen qayerdan bilaman? Turmushiga nima bo'lgan? Oyi, endi nima qilamiz? Hey, qizim, suvni oqimiga qaraylik-chi. Shunga qarab ish qilarmiz. Yuring, oyijoningizdan so'raylik-chi, nima ovqat qilarkimiz? Opajon? Opajon. Bo'pti, oyi. Anu o'sinim chaqiryapti. Ha, xo'p, xo'p. Mayli, bo'pti, xo'p. Keyin gaplashamiz, xo'p. Xo'p, sog' bo'ling, xo'p. Bo'pti, yaxshi o'tiring, xo'p. Qara olasizmi? Ha, nima deysiz? Kechki ovqatga nima qilamiz? Shuni so'ramoqchi edim. Voy. Nimaga mandan so'raysiz? Ana, oyijondan so'rang. Oyijon dam olayotgan ekanlar. Shuning uchun sizdan so'ragandim. Bilganingizni qiling. O'zichi nima ovqat qilishni bilasiz, a? Hamma ovqat qilishni bilaman. Ha, bo'lmasa o'zingizga yoqqanini qiling, xo'pmi? O'tmaman do. Ker. Nega ovqatingizni yemayapsiz? Oling, yeng. Ol, ol. Yoqmadim ovqatim. Ol, qizim, ol. Juda ham ajoyib chiqqan. Menga qarang, kelin boshi. Zufar ko'rinmaydi. Ha, ular o'rtoqlari chaqirgandi. Chiqib ketuvdilar. Ovqat mahali? Qayda, moyjon? Iya. Hachillari bo'lsa, o'rtoqlariga balo bormi? Oyi, salqatroq tergab qo'ying. Mayli, kelib qolar. Bugun ovqat kim qilgan? Juda ham shirin bo'pti, kim qilgan bo'lsa ham. Men oyijon. Umringizdan baraka toping, bola. Ota-onangizga ming rahmat. Juda ham shirin bo'pti. Osh bo'lsin. Kelin. Ovqatingiz juda ham shirin bo'pti. Rahmat, Mirlaka. Sano. Sen ham kelindan o'rgansang bo'lar ekan. Shuncha yildan beri bunaqa mazali ovqat yemagandim. Menga qarang. Men qilgan ovqat sizga yoqmayotgan bo'lsa, ana, shirin ovqat qiladigan xotinga uylanib oling. Tiring yonimdan. Tushundingizmi? O'shanaqasidan bitta topib ber o'zing. Hey, hey bola. Topaman. Husayinchi. Sani juda tiling yomonda bola. O'ylamasdan gapirib qo'yasan. Mana kelinimni xafa qilib qo'ydingki bola. Hadijaxon, oling. Hazillashdim-ku. Ovqat yoqmadimi? Hazil shunaqa bo'ladimi? Bor qara, yana onasiniki arazlab ketib qolmasin. Qiziqsiz. Ikkita bolasi bilan qayoqqa ketadi? A, xafa qilding-ku. Bor. Hozir, Sano. Ko'nglini ko'tar endi. Xo'p. Sano. Bu xotinlarni jahli burnini ichida turadi-ya. Oling qizim, o'zingiz. Oling oyijon, o'zingiz ham oling. Oling bolam, o'zingiz. Ol Hadicha qizim, ol. Sano. Shunga shunchami? Hazil qildim-u, jahl qilib chiqib ketyapsan. Menga qarang, Zufar aka. Hazil ikkalamizni o'rtamizda bo'lsin, tushundingizmi? Keliningiz oldida emas. Ertaga sizni ham, meni ham mensimni qo'yadi. Tushundingizmi? Shunga shunchami? Jahling ham burning ichida turadi-ya. Ey, yur, kir ichkariga. Bo'l. Turing, hozir kiraman.
Vay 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 vay, Sana Barxon, buni masiz, ha? Esalomonmisiz? Kecha kelin tushgan joy bo'lsa, siz ko'chani supurib yuribsiz, ha? Buni masiz, uyat emasmi, ha? Menga qarang. Nimasi uyat? Kelin eplomagandan keyin o'zim yordamlashaman-da. Shuna qilib boshingizga chiqarib yuborasizlar-da. Birinchi o'g'lingizni ham shuna qilgansiz. Nima bo'ldi oqibati? Ajrashib ketdi ikkita bolasi bilan. Mayli. Qaynijonimni peshanasi shu ekan. Bunisi ham yaxshi bo'lsa oshini yeydi. Yomon bo'lsa boshini yeydi. Siz ikkita bola tirik yetim bo'ldi-da. Bu yoshlarga nima yetishmas ekan o'zi? Adashmasam, qaynu ukesi birinchi xotini yomon emas shekilli. Nimaga turmushi buzilib ketdi? Butun mahalla hayron. Ish qilib, ovsinlar ahilmi deylar? Voy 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 voy. A bu nima deganingiz? Nimaga ahil emas edik? Ahil edik. Endi aytdim qo'ydim-da, hammayli. Men ham bozorga ketayotgan edim. Mayda chuyda deganday. Yaxshi boring. Ha, aytmoqchi. Sizdan bir iltimosim bor. Mayli, qo'ldan kelgancha. Nima ekan? Askina pul kerak bo'lib qoldi. Berib tursangiz, foizi bilan qaytaraman. Opajon, pul menda nima qilsin? Hech qayerda ishlamasam. Ha, tillalaringiz bo'lsa bersangiz, men uni lombardga qo'yib pul olaman. Bir haftani ichida tillalaringizni ham qaytarib beraman, ustiga 200 ming qo'shib ham beraman. O'ylab ko'ring. Yomonmi? Bir haftani ichida 200 ming ishlasangiz. Qo'shnim yaxshi taklif aytdi. Qaysi tilamni bersam ekan? Zafar akam olib bergan trusni beraman. Bir haftani ichida 200 ming so'mlik bo'lish yomon emas. Sana Barxon, nega jim bo'lib qoldingiz? Taklifimga rozimisiz? Sizni o'zimga yaqin ko'rib aytayapman. Yana o'zingiz bilasiz. Mayli. Roziman. Siz kutib turing. Men hozir olib chiqaman. Hop, mayli. Voy kim bor? Voy! Ay, Sana Barxon! Hay, Xushnoza! Voy! Voy! Oyjon! Voy! Voy! Voy, voy chidolmayman! Voy oyjon! Oyjon, nima bo'ldi? Ahvolingiz yaxshimi? Voy oyjon, nima bo'ldi? Tez yordam chaqiringman. Oyimda tosh bezovta qilyapti. Voy, chaqiring! Oyjon, hozir, hozir tez yordam chaqiraman oyjon. Voy, nima qilaman? Voy, oyjon. Voy! Ey, oyjon. Voy! Oyjon. Doktor. Oyimdan ahvollari yaxshimi? Yaxshi ham yomon ham deya olmayman. O't tufayda tosh kattalashib ketgan. Zudlik bilan operatsiya qilish kerak. Agar sizlar rozi bo'lsanglar. Bo'ldi, bo'ldi. Biz rozimiz. Faqat operatsiyani tezroq qiling. Mana shu dorilarni olib kelib bersanglar. Tez olib kelib bergin, men shu yerda bo'lib turaman. Hozir, hozir olib kelib beraman. Thank you.
Kampirni ahvoli yomonga o'xshaydi. U bu narsa bo'lib qolsa, uyjo qaynimga qoladimi? Yo'q, men bunga yo'l qo'ymayman. Birinchi xotinni bir amallab ketkizdimmi, ikkinchisini ham ketkizaman. Alo. Sen haber? Alo. Alo Zafer aka. Uyumuzga o'g'ri tushibdi Zafer aka. Qanaqa o'g'ri? Axir uyimizda har doim odam bo'lsa. Nima yo'qolibdi? Haligi nikoh uzugim bilan haligi siz olib bergan tros bor-ku. O'sha turgan joyida yo'q. Vahima qilmagin. Men boray. Gaplashamiz. Balki boshqa joyga qo'ygandirsan. Yo'q, yo'q. O'sha har doimgidek joyida yo'q. Bo'pti, bo'pti, boraman. Xo'p, xo'p. Boray, gaplashamiz. Faqat tezroq keling, Zafar aka, xo'p, tezroq keling. Xo'p. Xo'p, xo'p, bo'pti, boraman, hozir. Jonimi dardlarga o'zing shifosini bergin. Dard berguvchi o'zing, shifosini ham o'zing bergin, Allohim. O'zingga hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimizga duru salovatlar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Kim bo'lishi mumkin? Kim olishi mumkin? Zufarni xotini olganmikan? O kelindan kutmayman. Unday qilishi mumkin emas. Yana bilmadim. Aka. Hali kelgan. Ha, nima gap tinchlim? Xullas, uyga o'g'ri tushibdi. Nimalar deganingiz, aka? Qanaqa o'g'ri? Tushunmadim. Keneyni tilla buyumlarini o'g'irlab chiqib ketibdi. Bu ikkinchi marta bo'lyapti. Kim olishi mumkin? Uyda doim odam bo'lsa. Demak, uyimizdan o'g'ri chiqqan. Endi bu gapingiz bilan seni xotining o'g'irlagan demoqchimisiz? Gapni aylantirib nima qilasiz? Sal o'zingni bosib olgin, og'roq bo'l. Ha, o'g'irladi demoqchi emasman. Shunchaki gumon qildim. Aka. Sizga ham qo'yilmasman. Hozir shu ko'ningiz sig'yaptimi? Yotaverasizmi shunaqa qilib? Ha? Nima qilay? Zufar aka. Aka-ukaga gaplashmayotganlarni ko'rib, siqilib ketyapman. Mana 5 kun bo'ldi. Gaplashmayapsizlar. Nima bo'lyapti sizlarga?
Xushnoza. Nega mendan so'raysan? Aybim seni yoningga tushganim mı? Nega yonimga tushyapsiz? Beş gün oldin keneyim tilla taqinchoqlar yo'qolgan. Şunu senden ko'rishyapti. Tushunyapsanmi? Opajon. Opajon. Ha? Qaravorasizmi? Namuncha opaladingiz? Opajon, nimaga tuhmat qilyapsiz? Agar tillaringizni olgan bo'lsam, o'ligimga buyursin. Nima keragi bor aka-ukalar orada sovuqchilik tushirib? Voy. Hali men sovuqchilik tushirdimmi? Men sizga tuhmat qilganim yo'q. Haqiqiy o'g'risiz bo'lasiz. Birinchi xotini ham o'g'ri bo'lgan, ikkinchisi ham o'g'ri. Ha bechora. Qayni jonimni ham peshanasi jashor ekanda, a? O'shanda qaynonam, nega sanobor kenayimga hammasiga sen aybdorsan, qizimni turmushini sen buzding degandilar. Ay kim var? Kuda? Sana var? Vay bun keldiler. Vay mana asallarım, uzun şekerlerim. Kutlu bolsun ama. Sana var ha? Sana var? He. Tinchlik mi? Namuncha baqirasiz. Tinchlik mi yo'mi? Ana, o'g'ri qizingizdan so'ray. Voy, o'ylab gapiring. Meni tilla qimmatbaho taqinchoqlarimni o'g'irlagan, pullarimni o'g'irlagan sizning qizingiz. O'zi qizim hayotini buzgan, bolalarini yetim qilgan siz bo'lasiz. Mana shu ikkita bolani u olib tushsin. Xudoga soldim sizni. Menga qarang, olib keting o'sha o'g'ri qizingizni. Olib ketaman. Ya, olib keting. Chaqiroying. Ortiq yashamaysizlar bu yerda. Ketamiz. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Sevar, yaxshimisan? Bolalarim yaxshimi? Ha, endi esiga tushib qoldikmi? Bo'ldi qilgan. Sandan bir narsa so'ramoqchi edim. Gapiring, nima so'ramoqchisiz? O'shanda oyimlar Sanobar kenayimga qizimni turmushini senlar buzdilaring. Hammasiga senlar aybdorsalar dedilar. Nima sababdan shunday dedilar? Adashmasam. Bu turmushingiz ham yaxshi emasga o'xshaydi. Zufar aka, sizga bir gap aytaymi? Iloji bo'lsa, ro'zg'oringizni alohida qilib yashang. Bo'lmasam, bu turmushingiz ham buzilib ketadi. Keneyingizni gapiga kirib, o'z turmushimni buzib o'tiribman mana. Endi bu gaplardan foyda yo'q. Iloji boricha alohida yashang. Kelinoyingizni niyati bu hovli choylarga ega bo'lish. Mayli, bo'pti. Vaqtli bo'ling. Men o'g'ri emasman. Siz top-toza o'g'risiz. Ha, kenaya. Tinchlikmi? Ha, bu ovozingiz 7 mahallaga eshitilyapti-ku. Menga qarang, bu gapni ana o'g'ri xotinchangizga ayting. Hamma ishni qilib qo'yib, bilmaslikka oladi o'zini. Kenaya. Niyatingiz nima o'zi? Mana shu joy tashlab chiqib ketsak, qutulasizmi? Ha, uka. Yana xotinning oldiga tushyapsanmi? Kenoying, to'ppa to'g'ri gapiryapti. Xotining o'g'ri.
Xotiningdan boshqasi o'g'irlamaydi. Mana hozirgina kelin Folbinga borib keldi. Kelinni tasvirlab beribdi. Folbin. Men o'g'ir emasman. Men olganim yo'q tilla taqinchoqlarni. Yolg'on gapirishga uyaling kelin. O'g'ir emasman men. Qip-qizil o'g'risiz. Sana barapa, binoyim berib yubordilar. Tilla taqinchoqlarni. Iya. Berchi. Bu pulni ham oyim berib yubordi. Bo'ldi, bor. Mana Yumi o bergan tilla taqinchoqlar. Aka. Niyatingizga yetdingizmi? Topildimi? Qo'yingiz to'ldimi? Ukajon, meni kechir. Men yanglishibman. Mana bu ahmoq xotinimi gapiga kiribman. Seni ham kelinini ham xafa qilib qo'ydim. Aka. Ayol kishining makr kuchli bo'ladi. Hech qachon hech qaysi inson ayol makr tuzog'iga tushib qolmasin. Aka. Mehr oqibatimiz yo'qolmasin. Uka. Sendan kutmagandim. Ko'ngling joyiga tushdimi? Meni sharmanda qilding-ku. Ma, tillalaringga to'y. Hayot güzel, yaşashni bilsa. Hech aybni zamonga qo'yma. Tashvish u g'am yoqangdan olsa. Bari yaxshilikka deb yashay. Bari o'tkinchi deb yasha. Ishing tushib qolganida do'stni kimligin qarang. Kutganing emas, kutmaganing tus separ bitmas yarang. Yiqilsang tepib o'tar, hol so'rab kulib ketar. Begona emas o'zingni yaqinlaring ham kular. Omad kelsa bilmaganday yana yoningda turar. Yaxshidan ham yomondan ham qolar dunyo bu. Yaxshiligu yomonliging qaytar dunyo bu. Yaxshidan ham yomondan ham qolar dunyo bu. Yaxshiligu yomonliging qaytar dunyo bu. Dadam unda jahl usta deydilar. Uydan haydab chiqaraymi? Sanjar boy bo'lib yuribman. Ko'rsatganiga shukr. Amana birovni bolasi mana oyijon, siz o'rgatishingizga hojati yo'q. Agar kasallikni davolamasak, oqibati juda ham yomon bo'ladi. To'g'risini aytsam, kutmagandim. Men biror narsa deya olmayman. Aziz ota,
bolasin qadrini bilmay xor qilib keyin zor yig'laydi tinmay qaytar dunyo qaytadi bir kun bolangda qadrin bil vaqtida pushaymon bo'lma bolani yo'q qil xotining ayb yo'q yaxshidan ham yomondan ham qolar dunyo bu yaxshiliging yomonliging qaytar dunyo bu